Minecraft. Bu oddiy Lego o'yin edi, lekin u qanday qilib nochman juda mashhurlikka erishtirdi. Bugun Minecraftning haqiqiy tarixini ochamiz. 2009-yil 10-may oddiy dasturchi Markus Persson oddiygina Legoli o'yin yaratmoqchi edi. Legoli o'yin. Uning maqsadi erkinlik beradigan o'yin yaratish edi. Minecraftning klassik versiyasi chiqdi va u ikki turga bo'linardi. Lekin bu uncha qiziq emas edi. Oddiygina bloklarni sindirib, bloklarni qo'ya olardingiz. Lekin bu o'yinchilarga yoqdi va Markus Perssonning kallasida bir boshqacha g'oyalar ham keldi va 2010-yil alfa versiya cheksiz dunyo yaratildi. Bu moblar qo'shildi, skelet, zombi va creeper va boshqa narsalar qo'shildi. Survival rejimi qo'shildi. Omon qolish narsalari 2010-yil oxirida beta versiya ishlab chiqarildi. Mexanik qurilmalar yasash mumkin. Boshqa olamga portal ochish joriy qilindi. Minecraft YouTube'ni boyladi. Mashhur blogerlar ko'paydi. 2011-yil 18-noyabr. Minecraftning versiyaning birinchi qismi va end qo'shildi. Ajdarho bilan jang qilish boshlandi. Qurollarni rivojlantirish va kuchaytirish qo'shildi. Qiyinchilik oshdi va hardcore rejimi qo'shildi. Minecraft bu pullik o'yin edi va Chrome'dan o'yinchilar torttiradi. 2014-yil Microsoft va Mojangga 2,5 milliardga sotdi. Ko'pchilikka bu yoqmadi. Minecraft Bedrock versiyasi ham chiqdi va bu narsa orqali telefonlarga ham Minecraft ishlab chiqarildi. Va Minecraft 1.20.5 versiya bilan yakunlandi. Lekin hali yangi versiyalar chiqadi aniq. Minecraftda yangi versiyalar chiqdi. Yangilanishlar, nether yangilanishlar, horlar va boshqacha mirlar ham qo'shildi. Va Minecraft tarixidagi eng ko'p sotilgan 300 million nusxadan ko'proq sotilgan. Ko'plab streamerlar o'ynaydigan serverlar ko'paydi. Minecraft yangilanishlar va boshqa nimalar chiqishini bilmadim, lekin buni hech kim bilmaydi. Minecraftdan tashqari hammaga xayr. Sizlar bilan men Shorts bo'ldi. Hammaga xayr. Buni hech kim bilmaydi.